Ortiqxo'jayev, Jahongir Obidovichni sahnamizga taklif etamiz. Chunki tadbirkorlar bugun shaharda nimalar yuz berayotganini tushunishlari juda muhim deb hisoblaymiz. Alohida turishimiz mumkin. Tashqariga chiqishimiz lozim va dunyo tanigan tadbirkorlar yaratishimiz kerak. Juda qiyin. Tadbirkorlar esa har kuni valyuta siyosatini liberallashtirishi, subyektlar yaratadi. Ular nima qilsa, ularda qonda ishlari yo'q. Mahalliy ishlab chiqaruvchi, mahalliy do'konga molini qo'ya olmasa, kimga sotadi? Demak, institut prezidenti qatnashadigan nimaga qovun brendini yaratmaymiz biz Rossiyada? Juda ham qiziqarli fikrlaringiz uchun.